O'zbekiston yoshlar ittifoqi Toshkent shahar kengashi tomonidan Washington shahridagi Amerika universitetining bir guruh talabalari ishtirokida yoshlarning diplomatiya va xalqaro munosabatlardagi o'rni mavzusida konferensiya tashkil etildi. Bu haqida Yoshlar media markazi xabar qiladi. Tadbirda faol yoshlar, talabalar hamda O'zbekiston Respublikasi Oliy va O'rta maxsus ta'lim vazirligi mas'ul xodimlari ishtirok etishdi. O'zbekiston yoshlar ittifoqi markaziy kengash raisining birinchi o'rinbosari Alisher Sa'dullayev tomonidan mamlakat rivojlanishida yoshlarning o'rni mavzusidagi taqdimot o'tkazildi. Ushbu uchrashuv Amerika universitetining muqobil ta'tillar dasturi doirasida tashkil etildi. Muqobil ta'tillar dasturi 1993 yilda Amerika Qo'shma Shtatlari universitetlari tizimiga kiritilgan. Dastur Amerika Qo'shma Shtatlarining barcha shtatlarida yoki dunyo boshqa mintaqalardagi mamlakatlar bilan tanishish, keyinchalik boshqa talabalar bilan ma'lumot almashish uchun mahalliy yoshlar va ta'lim muassasalari bilan faoliyat olib bormoqda. Joriy yilning 10-mart kunlari Amerika shahridan bir necha studentlar tashrif buyurishdi. Ya'ni bu loyiha maqsadi alternative break maqsadi va Toshkent kelib volontyor sistemasini rivojlantirish va shu bilan birga shu doirasida konferensiya o'tkazilmoqda. Konferensiyada shunga qaror qildikki, O'zbekiston barcha tajribalar yig'ilgan holda va Amerika bilan birga hamkorlik tuzilish ehtimoli kutilmoqda va xudo xolisa kelajakda har xil konferensiyalar va volontyor sistemani rivojlantirish umid qilamiz. Uchrashuv davomida O'zbekiston hamda Amerika Qo'shma Shtatlarining ta'lim tizimi, globallashuv jarayoni, xalqaro yoshlar tashkiloti, jamiyatda ayollarning o'rni, yetakchilik qobiliyati, yoshlarning rivojlanish jarayonlaridagi o'rni, yoshlar bandligi, iqtisodiy rivojlanish mavzularida fikr almashildi. Amerika universiteti talabalarining mazkur tashrifi 17 martga qadar davom etadi.